Adli tomoshabinlar, assalomu alaykum. BBC ning haftalik dunyo dasturining navbatdagisini boshlaymiz. Bugungi mavzularimiz quyidagilar. Afg'onistonda toliblarning qudratga kelganiga 100 kundan oshdi. O'zbekiston yangi qo'shnisi bilan qanday aloqalar va qay darajadagi savdo munosabatlari tarafdori? Jahon bo'ylab yangi texnologik uskunalar va mashinalarda ishlatiluvchi mikrochiplar yetishmasligi kuzatilmoqda. Biz endi kompyuter, mobil telefon va Lacetti'siz qolishimiz mumkinmi? Va Samarqand noni shuhratining siri nimada? Nonvoylar sulolasi vakilining nonvoyxonasiga mehmonga boramiz. O'sha sulolaning har bir qanday ahvolini tekshirib turamiz. Eshiklar ochiq turmasligi kerak. Havo almashishi bo'lmasligi kerak. O'sha muhit har bir sulolaga bir xil bo'lishi kerak. Yer yuzida iqlim o'zgarishi muammolari haqida hozir ko'p gapirilmoqda. Chunki bashariyat kelajagi uchun eng katta xavf aynan ana shu iqlim o'zgarishi oqibatlari deyiladi. Madagaskar esa iqlim o'zgarishi oqibatida ochlik yuzaga kelgan ilk mamlakat bo'lmoqda. Afrika qit'asining sharqiy qirg'oqlariga yaqin joylashgan bu orol mamlakatda 4 yildan beri deyarli yomg'ir yog'magan. Lavhadagi ba'zi tasvirlar ko'ngilni xira qilishi mumkin. Birlashgan Millatlar Tashkilotiga ko'ra, Madagaskarda 1 millionga yaqin odamga oziq-ovqat yetishmaydi. Ko'pchilik ocharchilik yoqasida. Morari oilasini o'z atrofiga yig'adi. Ular butun umr shu qishloqda yashashgan. Makka juxori, guruch va kartoshka yetishtirishgan. Ammo hozir yerlari qaqrab qolgan. Yomg'ir umuman yog'madi. Yerimiz bir tomchi yomg'ir ko'rmadi. Ekkan hamma narsamiz qovjirab ketdi. Biror narsa bo'lmadi. Morarining qizi Maritiazi uchun bolalarini och nahor ko'rishning o'zi bir azob. Qorni ochganda o'g'lim hech tinch turmaydi. Yelkamga osilib tizzamga chiqib oladi. Qornim och degancha yig'lashga tushadi. Ammo unga ovqatni qayerdan topib beray? Hech vaqo yo'qligini tushunmaydi. Ovqat boru mendan yashirib qo'yishgan deb o'ylaydi. Jahon oziq-ovqat dasturi tashkiloti hozir favqulodda pul va oziq-ovqat yetkazib bermoqda. Ammo ular ham vaziyat tang deyishyotir. Ilk bor ko'rganimda o'zim ham yig'ladim. Bolalarning ahvolini ko'rib larzaga tushdim. Ularning yuzlaridan kasalligi va o'lim yoqasida ekani shundoqqina ko'rinib turardi. Madagaskarda qumursqa ham yeyiladi. Ammo Birlashgan Millatlar Tashkilotiga ko'ra, ayrim bolalar uchun hozir bundan boshqa yemak yo'q. Madagaskar ehtimol ilk bor faqat iqlim o'zgarishi sabab ocharchilikka yuz tutmoqda. Buni hali tarixchilar ham o'rganishlari mumkin. Chunki Madagaskar tinch, urush yoki biror mojaro ketayotgani yo'q. Agar mendan so'rasangiz, bu faqat boshlanishi. Birlashgan Millatlar Tashkilotining ogohlantirishicha, iqlim inqirozi uzoq istiqboldagi qandaydir mavhum bir tahdid emas. Morari allaqachon o'zlari uchun endi ancha kech bo'lganidan xavotirda. Tirik qolishimga ko'zim yetmaydi, o'lsam kerak. Menimcha oilamizdan hech kim omon qolmaydi, chunki tirik qolish uchun yeyishga hech vaqomiz yo'q. O'zbekiston so'nggi yillarda boshqa qo'shnilar kabi Afg'oniston bilan ham yaxshi qo'shnichilik va iqtisodiy hamkorlikka e'tibor berib kelmoqda edi. Ammo 3 oy oldin u yerda hokimiyat o'zgarishi aynan aloqalarga qanday ta'sir etmoqda? Endi o'zaro savdo ortga ketadimi yoki ilgari? Chegara osha savdo bilan shug'ullanayotgan insonlar bilan suhbatlar asosida tayyorlagan lavhamizni e'tiboringizga havola qilamiz. O'zbekiston Afg'oniston chegara o'tish nuqtasida ish qizg'in. Ham Amudaryo orqali, ham Termiz Hayroton ko'prigidan va temiryo'ldan turli mahsulotlar o'tkazilmoqda. Biroq O'zbekiston bugun Afg'onistonning yangi boshqaruvchilari Taliban bilan savdo-sotiq qilmoqda. Aftidan Taliblar uchun ham O'zbekiston bilan o'zaro savdo qilish katta ahamiyatga ega.
Kargo markazdagi mehmonxonada Taliban vakillari bilan gaplashdim. Ular iqtisod rivojlanishi va kundalik ehtiyoj mollarining o'tishidan manfaatdor ekanliklarini aytishdi. Chunki Afg'onistonda un va shakar mahsulotlariga talab katta. O'zbekiston o'tgan yillar Afg'onistonning sobiq hukumati bilan ham yaqin munosabatlarni yo'lga qo'ygandi. Endi esa rasmiy Toshkent Taliban bilan savdo-sotiq qilishni o'rganmoqda. O'zbekistonning Termiz shahri esa Afg'oniston uchun zarur mahsulotlar va insonparvarlik yordamlari o'tadigan muhim nuqtaga aylanishi mumkin. Ammo ayrim tadbirkorlar ikki davlat o'rtasidagi qatnovda hozir yangicha muammolar paydo bo'lganini aytishadi. Hukumat almashib, u yerda qonunlar o'zgarmoqda. Oldin kirib chiqishimizga 3 kun ketar edi. Hozir haftalab qolib ketmoqdamiz. Balki kompyuterni tushunishmayotgandir. Chunki hamma narsa o'zgardi. Ular bir-birini qayta-qayta tekshirishadi. Bizga juda qiyin bo'lib qoldi. Haftalab qolib ketyapmiz. Taliban ilk bor qudratga kelgan 1990-yillari Afg'oniston xalqaro doirada juda xotalangan va mamlakatda qashshoqlik kuchaygandi. Bugun Taliban barcha uzoq yaqin davlatlar, xususan qo'shnilar bilan biznes qilishga ochiqligini aytadi. Az kasabakor, tijor. Xavfsizlik borasida ko'p o'zgarishlar bo'ldi. Bundan hamma, ishchilar, haydovchilar va qo'shni davlat rozi. Bosqinchilik, o'g'rilik kabi barcha xavflar yo'qotildi. Ushbu o'zgarishlarni ko'rib his qilyapmiz. Dunyo hamjamiyati Taliban hukumatini tan olgani yo'q va ularga ishonch bildirishga shoshilmayapti. Taliban Afg'onistonda nazoratni qo'lga olishi ortidan xorijiy yordamlar keskin qisqardi. Mamlakatning xorijdagi bir necha milliard dollarlik hisoblari muzlatildi. Afg'on iqtisodi tanazzulga yuz tuta boshlagan. Ayni paytda O'zbekiston kabi qo'shnilari Afg'onistonni yakkalab qo'ymaslik, balki bu mamlakatga yordam berish zarurligini aytishmoqda. Londondan BBC dunyo dasturini davom ettiramiz. Jahon bo'ylab pandemiya tufayli turli sohadagi ta'minotlarda yetishmovchiliklar kuzatilmoqda. Jumladan, kompyuter, mobil telefon va mashina singari ko'plab zamonaviy texnologiya uskunalarida ishlatiluvchi mikrochiplar. Ana shu kabi yetishmovchilik sababli hatto UzAuto Motors ham deyarli tayyor avtomobillarni sotishda qiynalayotganligi borasida avvalroq xabar bergan edi. Muammoni yechish uchun jahondagi mikrochiplar ishlab chiqaruvchi eng yirik shirkat Intel ishlab chiqarishni keskin oshirishga urinyapti. BBC shirkat rahbari bilan suhbatlashdi. Har kuni ham 80 milliard dollarga ega korporatsiya direktori bilan yonma-yon kiyinmaysiz. Hozir biz yer yuzidagi eng ilg'or ishlab chiqarish korxonalaridan biriga kiryapmiz. Mikrochiplar shikastlanmasligi uchun har qanday mikroskopik zarrachalardan tozalangan xonada ishlab chiqariladi. Mana bular deyarli tayyor bo'lganlari. Bularning har bittasi bitta chip bo'ladi. Ularning to'rttasini olib, qoplaymiz, so'ng olmos kesuvchi jihozlar bilan kesib olib, sinovdan o'tkazamiz. So'ng to'rtta yaxshisini olib, mana bunday paket yasaymiz. Bunday yuqori sifatli chiplar so'ngra Google, Amazon, Microsoft kabi tashkilotlarning cloud serverlari uchun sotib olinadi. This tiny microchip aslida 10 milliardlab tranzistorlardan tashkil topgan. U shaxsiy kompyuter yoki notebookingizning miyasi. Yarim o'tkazgichlar dunyo iqtisodiyotini yuritib turibdi. Lekin bu mitti chiplarni yaratish uchun o'ta yirik ko'lamdagi sanoat kerak bo'ladi. Intel Arizonaning o'zidagina ikkita korxona qurish uchun 20 milliard dollar sarflayapti. Amerika va Yevropaga ham milliardlab sarmoya kiritayapti. Ammo korxonani qurishdan birinchi chipni ishlab chiqargunga qadar kamida 4 yil vaqt kerak. Demak, chamasi tanqislik hali davom etadi. Bu tanqislik yangi yil uchun nimani anglatadi? Afsuski, yangi yil archasi ostidagi sovg'alar o'rniga men sendan qarzdorman degan nomalar qo'yilishi mumkin. Men bu sanoatda 40 yildan beri ishlayman. Bunaqa yetishmovchilik avval hech bo'lmagan. Yangi korxona qurishga esa yillar kerak. Inson hayotining har bir jabhasi raqamlashtirilayotganda bu yarim o'tkazgichlarga talab katta. Shunday ekan, biz borgan sari ko'p mikrochiplarga muhtoj bo'lamiz. Lekin hatto bunday yirik ko'lamdagi sanoat bilan ham taqchillikni to'la arita olmasak kerak.
Oramizda Samarqand nonini tatib ko'rmagan yoki u haqidagi afsonalarni eshitmaganlar deyarli topilmasa kerak. Bu nonning mashhurligi siri nimada? Nonvoylarning aytishlaricha aslida hech qanday sir yo'q, ammo boshqa hech qayerda Samarqand nonlari kabi non pishirilmaydi. Nonvoylar sulolasining 4-chi avlodidan bo'lgan Orzu aka Zohidov haqidagi lavha bilan tanishing. Azim kentda yana bir kun boshlandi. Nonvoyning tandirdagi cho'x tafti va quyoshning jilvakor o'yinlarini tasvirga olish har qanday tasvirchiga yoqimlidir. Hamkasbim Ozodbek Nurmuhammedov tongni nonvoy bilan qarshi oldi. Samarqandning Galaosiyo mahallasida yashovchi Orzu Zohidov nonvoylarning 4-chi avlodi. O'zi ham mana 40 yildirki faqat shu kasb orqasidan kun ko'radi. Men 6 yoshligimdan hozirgacha non pishiraman. Onamdan qolgan kasb. Xudoga shukr, mana shu navoiychilik orqasidan ko'plar taniydi, hurmat qilishadi, buyurtma berishadi, marakalariga, katta nonlar, har xil nonlar buyurishadi. 64 yoshli Orzu akaning har kunlik kun tartibi shunday. Kechasi xamir qorib, qo'lda mushlaydi. ...12-14 soat davomida issiqxonada tindirilgan xamir tongda zuvalalarga bo'linadi. Xonadonda har biri 5 kilogrammgacha non qilinadi. Samarqandning mashhur nonlari, uni tayyorlashning siri nimada? Xamirni qorib, zuvala olgandan keyin o'sha zuvalaning har bir qana ahvolini tekshirib turamiz. Eshiklar ochiq turmasligi kerak, havo almashishi bo'lmasligi kerak, o'sha muhit har bir zuvalaga bir xil bo'lish kerak. Muhit deganda endi havoning harorati, shamol va boshqalar kiradi. Samarqand noniga sedana sepilishi va gazda emas, mevali daraxt o'tinida pishirilishi ham bu ne'matning bir maromda qizarishi xushtamligining siridir. Orzu aka nonvoylikni san'at darajasiga yetkazadi. Taniqli nonvoy qadimiy shaharning nufuzli mehmonlari tashrifiga ham non pishiradi. Yuqori martabali mehmonlar delegatsiyalar kelganda shu meni chaqirishadi, men borib o'sha joylariga shu nonni pishirib ko'rsatib, 4-ta 5-ta davlat rahbarlari kelib, mana shu nonni tandirning ustiga maydalab yeganlar. Issiq nonni. Qozog'iston prezidenti Nazarbayev, Tojikiston prezidenti, Koreya prezidenti, keyin Arabistonning qirolichasi, endi boshqa ko'p 20-30 ta delegatsiyalarga xizmat qilganmiz. Galaosiyo nomlari shu nomdagi mahalla nomini ham tanitgan. Samarqandning nomidek dovrug'i dunyoga doston ramzlardan biriga aylanib ulgurgan. Samarqandga kelgan kishi borki, Siyo bozori va Ulug'bek rasadxonasi oldidagi bozorchadan non sotib olmasdan ketmaydi. Agar olsa 200 talab sotamiz, bo'lmasa 100 ta. Shu Galaosiyo non yaxshi ketadi. Har biri 200 tadan sotsa bu yerda ko'p ko'rma bu. Ha, ko'p ketadi, juda ko'p ketadi. Aslida Samarqand nonining boshqalar bajara olmaydigan hech bir sirli tomoni yo'q. Uning siri nonvoy mehr bilan bog'liq. Ular shu mehr tafti bilan Galaosiyo nonini ham Samarqandning o'ziga xos brendiga aylantira olgan. Mutabar Nurmuhammedov va Ozodbek Nurmuhammedov Samarqanddan. Bu lavhadagi tasvirlar ko'plarimizning dimog'imizni qitqilagan bo'lsa ehtimol. Shu bilan bugungi BBC Dunyo dasturimizga yakun yasaymiz. Dastur va mavzularimizni ijtimoiy tarmoqlar orqali ham kuzatib boring. Facebook, Instagram, YouTube'da bizni BBC Uzbek deya izlang. Web sahifamiz bbc.com/o'zbek. Kelgusi hafta uchrashguncha, xayr, omon bo'linglar.